bismillahi vassalatu vasalam alrasulloh aad agarda tushib ruku sajda qilib yerda namoz o'qishlikni iloji bo'lmasa qanday holatda bo'lsa ham namoz o'qilinadi ya'ni alloh taologa uh, qiyamarukbana uh, uh, holatda otga mingan holatda yoki bo'lmasa piyoda uh, rijalan va uh, uh, rukbana holatlarida uh, ta alloh taologa ibodat qilinadi fattaqu masatotum qo'llaringdan kelgancha ta alloh taologa ibodat qilinglar degan imom termiziy rivoyat qilgan hadisda sahobalar aytadilarki biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga otlarda turib namoz o'qidik min tahtina degan ya'ni otlarda turib jamoat tuib namoz o'qishgan ya'ni osmondan yomg'ir yog'ib turgan bo'lgan yer loy bo'lgan agar yerga tushib namoz o'qisa hamma joy loy bo'ladi osmondan yomg'ir yog'ib turgan bo'lgan o'sha otlarda turgan holatda namoz o'qidik deyilngan aynan o'sha moshinada turgan holatlarda agar moshinadan tushihlikni iloji bo'lmasa masalan samolyotlarda ketishda yoki avtobuslarda kelishda masalan to'xtatib ommaviy avtobuslarda to'xtatib tushib bo'lmaydi yoki xos mashinalar arabalarda bo'lsa ham xoslarda bo'lsa ham ba'zi bir yo'llarda to'xtashlikni iloji bo'lmaydi yoki to'xtasa joy topolmaydi yomg'ir yoqqan bo'lsa qor bo'lsa hamma joy suv loy bo'lib yotgan bo'lsa o'shanda moshina o'rindig'ida turib ruku sajdani sajdasini sal ko'proq engashib rukusini sal teparoq sajdasini sal azroq qilib qaysi tomonga agar yuzi to'g'ri turib tursa qiblani niyati bilan o'qiveradi inshoolloha bu narsa joiz narsa faqatgina bunda sharti shuki tushib o'qishlikni tamoman iloji bo'lmasligi kerak tushib o'qishlikni iloji bo'lsa bunda ish oson ya'ni tushib o'qish kerak ya'ni ish oson degan javobi tayin ya'ni tushib o'qishligi aniq agar tushib o'qishlikni iloji bo'lmasa fattaqua qo'ldan kelgancha bajariladi keyin qo'ldan kelgancha bajargandan keyin qo'ldan kelib qolsa keyin masalan o'qib bo'ldi o'qib bo'lgandan keyin keyin e, turib o'qishlikni iloji bo'lib qolsa qaytadan qilmaydi bo'ldi mamurun alloh taoloni buyrug'ini bir marta bajarilgandan keyin bo'ldi bu ish sohit bo'ladi inshaalloh